assalomu alaykum sizlar bilan yana shohid ismatov youtube o'zbekiston loyihasi tomonidan tayyorlanayotgan youtube video kursining 10. video darsi orqali sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman va aynan ushbu video darsimizda sizlar youtube studiodagi alohida video editor funksiyasi haqida gaplashamiz va uni ichida nimalar bor nimalardan foydalansak bo'ladi va nimalari biz uchun muhim shular haqida gaplashamiz tayyor bo'ladigan bo'lsangiz video darsimizni boshladik

shunchaki youtube studioni ochgan vaqtingizda pastda kontent bo'limi bor ya'ni chap tomonda mana shu joydan bizga o'zimizga kerakli bo'lgan videoni shunchaki details funksiyasiga o'tamiz ya'ni bo'limiga ba, va mana shu joydan chap tomonda ko'rishingr mumkin editor degan alohida buyruq yoki bo'lmasam havola bor va ko'rishingiz mumkin xuddi montaj qiladigan dasturi oynasiga ni taylayniga -like, o'xshaydi buni ichida siz videoni tahrirlashingiz kesib tashlashingiz musiqa qo'yishingiz yoki biror bir joyini bulruq qilib ya'ni oddiyroq tilda aytganda bijratib qo'yishingiz mumkin va bundan tashqari juda judayam ko'pchilik qiziqadigan narsasi bor ya'ni anscueen info cards va ad breaks ad breaks haqida bundan oldingi video darsda gaplashib o'tgan edik bizga hozir qiziq bo'ladigan va kerakli joyi bu anscueen va info cards bundan tashqari chuman ala ham ko'rib chiqamiz boshidan boshlaydigan bo'lsak video editor oynasi nimalardan tashkil topgan keling birinchi shularga e'tibor qaratamiz demak bizdan chap yuqori tomonda biz foydalanishimiz mumkin bo'lgan funksiyalar ya'ni xususiyatlarni ko'rishimiz mumkin o'ng tomonda videoni ko'rishimiz mumkin va pastki tomonda kichik timeline funksiyalar keladigan bo'lsak birinchisi trim and cut ya'ni videoni kesishimiz mumkin buni shunchaki plyusni bosadigan bo'lsak umumiy holatda bizda kesiladigan yani, oynani chekkasini belgilab berdi va bu joyda biz new cutni bosadigan bo'lsak bizga mana bunaqa qizil blaketlarni qo'yib beradi va mana shu qism bizda kesiladigan yani, qism hisoblanadi aytaylik buni yani, yanayam yaqinroq qilib siz o'zingizga aniqroq qilib olish uchun yaqinlashtirishingiz va manabunqi boshqarishingiz mumkin yanaham qisqaroq kichikroq daqiqalard da yoki bo'lmasam soniyalarda ishlash uchun va playni bosadigan bo'lsangiz mana bir va playni bosadigan bo'lsangiz mana bu joydi o'zi qo'yib beradi o'zingizga kerakli joylarni aniqlab olib shunchaki mana bu joyda katni bosadigan bo'lsangiz ana shu qismni sizga kesib beradi va ko'rishingiz mumkin mana bu joyda bizda kesilgan videoni alohida qismi turibdi yana bitta yangi joyni kesishimiz kerak bo'lsa o'sha joyni belgilab olamiz va mana shu qismni biz shunchaki katni bosadigan bo'lsak mana o'sha qismni ham bizga kesib beradi shunchaki seveni bosib saqlashimiz mumkin yoki bo'lmasam previewni bosadigan bo'lsak aynan o'sha video ketayotgan joyda mana shu videoni kesib tashlab o'tib ketishini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi bizga hozircha kat kerak emas shuning uchun buni o'chirib tashlaymiz delay kat agar xato qilib qo'ygan bo'lsangiz albatta delaye qilib yuborishingiz mumkin ya'ni o'chirib yuorishingiz mumkin bayk qilamiz va ikkinchisida bizda blur ya'ni o'sha videoni xiralashtiradigan funksiyasi bor qaysi joylarda agar ochiq joyda qolib ketadigan bo'lsa siz mana shu joyda faceboor yoki bo'lmasam custom blurdan foydalanishingiz mumkin facebluoe nomidan ma'lum yuzni o'zini avtomatik sun'iy intellekt aniqlab sizga bu qilib ya'ni xiralashtirib beradi biz custom blurdan foydalanamiz va ko'rishingiz mumkin bu joyda bir qancha bizda tanlovlar mavjud ya'ni blur shape degan alohida bo'limi bor bu joyda biz aynan xiralashtirib beradigan joyimizni shaklini tanlashimiz mumkin bu vetangle ya'ni to'rtburchak yoki bo'lmasam avval holatidagi bo'lishi mumkin va mana bu tomonda privyuni ko'radigan bo'lsak mana alohida xiralashadigan kichkina oynacha chiqdi buni biz o'zimizga kerakli holatda mos misol uchun mana bu joyni xiralashtirib qo'yishimiz mumkin va buni davomiyligi aynan mana bu pastdagi kichkina to'rtburchak orqali bo'ladi buni kaltaroq yoki bo'lmasam uzunroq qilib o'zingizga kerakli joyga belgilab olishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari pastda blur behavior degan alohida xususiyat ya'ni tanlov bor bu joyda biz chak object yoki bo'lmasam fix blur position degan tanlovdan birini tanlashimiz mumkin cak object aynan biror bir joyda turgan sizni xirralashtirgan um, shakliz bo'ladigan bo'lsa ana shuni orqasidan quvlaydi ya'ni tak qili oladida ana shuni davomiylikda o'zi harakatlanib turadi uh, fix blur positionga keladigan bo'lsak aynan qaysi joyda bulur qo'yilgan cool bo'lsa ana shu joyni bizga saqlab beradi aynan ana shu mana bu pastki tomondagi ko'k oraliqda o'ylashimcha barchasi tushunarli ya'ni bu joyda biz aynan shaklni tanlashimiz mumkin avval yoki bo'lmasam burchak bo'lishi mumkin va aynan belgilangan joyni orqasidan follov qiladigan ya'ni mana shu joyda harakatlanadigan bu qo'yishimiz yoki bo'lmasam bitta joyda qimirlamaydiganni qo'yishimiz mumkin bo'ladi va buni yuqorida ham aytib o'tganimdek xohlagan joyingizga qo'yishingiz mumkin masalan keyingisiga o'tib turib aytaylik yangisini avval holatida qo'yishimiz mumkin bo'ladi ya'ni bunda biz kastom uni tanlaymiz avval Fixed blur position va mana bu, bu, bu joyda biz aytaylik yozuvni o'chirib qo'yishimiz mumkin buni qayoqda ishlatamiz deydigan bo'lsangiz aytaylik orada raqam yoki bo'lmasam qanaqadir siz uchun kerakli bo'ladigan ma'lumotlar ko'rinib qolgan bo'lsa va montajda qolib ketadigan bo'lsa aynan mana shu joydagi blur funksiyasidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi biz hozircha bundan foydalanmaymiz shuning uchun discoutchange bosamiz keyingisi audio ya'ni montaj qilib bo'lganingizdan keyin alohida musiqalarni ham qo'yishingiz mumkin bu joyda bir qancha musiqalarni biz ko'rishimiz mumkin va aynan bu musiqalarni barchasida mualliflik huquqi mavjud emas va bu youtubeni o'zini audio olib o'tiladigan musiqalar qaysidir biri sizga kerak bo'ladigan bo'lsa playni bosib eshitib ko'rishingiz va shunchaki adni bosib o'zingizga kerakli qismini kerakli holatda mana bu joyda timelinni moslab olishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari adjust mix level degan alohida qism bor ya'ni bu ovozni pastlab berish kerak adashmasam bizni bundan tashqari license info degan ma'lumot ham turibdi bu yerda yozib qo'ygan you can use this audio track in any of your videos including that you monetize ya'ni videongizni monetizatsiya qiladigan bo bo'lsangiz ham bemalol shu musiqadan foydalanishingiz mumkinligi haqida aytyapti o'ylashimcha bu ya'ni audio bo'limi ham sizlarga tushunarli ya'ni bu joyda videongiz uchun alohida yuklab bo'lingandan keyin musiqa qo'yishingiz mumkin bo'ladi biz ortga qaytamiz saqlayotganimizda ko'rishimiz mumkin yozib qo'ygan it mayt take a few hours for your changes to apply, ya'ni siz kiritgan har bitta o'zgartirishingizni videoga joylashish uchun bir necha soat vaqt oladi va buni aytishi bo'yicha viewers will see the current version of your video, ya'ni tomoshabinlar aynan mana bu o'zgartirilgan versiyangizni ko'ra oladi xolos Va you won't be able to to make other changes to the video ya'ni siz videoga boshqa o'zgartirishlarni kirita olmaysiz shu bilan birga original version of your video will be stored so you can undo your edits ya'ni sizni videoingizn alohida yana saqlab qo'yishadi va siz keyinchalik bunga yana boshqa o'zgartirishlarni kirita olishingiz mumkin lekin learn more degan joy turibdi videoni qanaqa holatda qanaqa o'zgartirishi va nimalarni qilib berish haqida ma'lumotlarn berib qo'ygan bo'lishi kerak buni o'tib o'zingiz o'rganib chiqishingiz mumkin endi esa asosiy qismga o'tamiz ya'ni end screen ad breaks an skrien bu aynan videoni so'ngida chiqadigan ya'ni oxirgi yigirma soniyada chiqadigan qo'shimcha kartalar plyusni bosadigan bo'lsak bir qancha bizda variantlar ya'ni tanlovlarni ko'rishimiz mumkin apply template video plays subscribe channel yoki bo'lmasam link apply templateni bosadigan bo'lsak bizga ma'lum shablonlarni ko'rsatib beradi ya'ni biz foydalanishimiz mumkin bo'lgan ko'rishingiz mumkin one video one subscribe joylashishlari bo'yicha ya'ni bundan osonlik bilan shunday olib o'ziz tayyordan foydalanishingiz mumkin ikkita videolik bitta video bitta playlist va subscribe tugmalarini ko'rishimiz mumkin biz von video von playlist va von subscribe degan templaytni tanlaymiz va mana bu tomondi oxirida ko'rishimiz mumkin yaqinlashtirib ham ko'rsataman hozir sizlarga mana ko'rishingiz mumkin alohida bizdagi uchta info kad videoni oxirgi qismida joylashdi va aynan videoga bu avtomatik tarzda sizni kanalingizdagi videolarni yoki bo'lmasam siz kiritgan buyruqlarni olib chiqib beradi demak bring elementlarni elementlarini ko'rib chiqadigan yani bo'lsak mana bu joyda bizda subscribe bor ya'ni aynan youtube o'zbekiston kanaliga obuna bo'lish bo'yicha alohida tugma chiqadi bundan tashqari video best for viewers ham mana bu tepa tomonda turibdi va bu kar bizga youtube kanalidagi eng zo'r ketayotgan videoni alohida olib chiqib beradi va mana shu joyda saqlaydi bu har doim yangilab boriladigan narsa bundan tashqari pastda playlistni ko'rishimiz mumkin ya'ni biz bu yerda o'zimiz ochgan playlistlardan birini tanlab qo'yadigan bo'lsak aytaylik youtube video kursini mana shu playlist har doim videoni oxiridagi yigirma soniyada chiqadi va odamlar osonlik bilan shu playlistni topib tanlab ko'rishlari mumkin bo'ladi oldinlari aynan mana shu infokadlarni qo'shish juda yam ichkiiki ichki bo'limlarda bo'lar edi bundan tashqari infokadda ham hozir hammasini bitta qilib osonlik bilan editor bo'limiga olib qo'yishgan va siz bemalol mana shu joyda barchasini qo'shishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari yana qo'shimcha elementlar bor biz bemalol qo'shishimiz mumkin bu joyda ya'ni video playlist channel yoki bo'lmasam link videoni bosadigan bo'lsak mana bu joyda ko'rishingiz mumkin most recent upload va a specific video degan alohida tanlovlar bor most recent aplo har oxirgi oh, yuklagan yangi videoingizni chiqarib beradi man misol uchun joylashtirib qo'yadigan bo'lsak mana bunaqa holatda turadi yoki bo'lmasam chus spacific videoda biz alohida ma'lum videoni tanlab qo'yadigan bo'lsak aynan ana shu video bu joyda chiqadi agarda mana bu tomonida biz editni bosib tahrirlaydigan bo'lsak mana bu joyda biz boshqa kanallardan alohida olib kelib videoni ham joylab qo'yishimiz mumkin aytaylik omonxon deb qidiradigan bo'lsak misol uchun omonxon oxirgi videosi turibdi va omonxon oxirgi videosi mana shu videoyimizni oxiridagi yigirma soniyasida chiqadi va videoni oxirigacha ko'rganlar bemalol shu videoni topib o'tib ko'rishingilar mumkin bo'ladi bu ham qo'shimcha reklama sifatida foydalansa bo'ladigan alohida funksiya bemalol foydalanishingiz mumkin buni biz discard qilamiz seve qilsangiz bo'ldi hammasi saqlanadi ikkinchisi info cards ya'ni infoa deydigan bo'lsang aynan sizdan chap tomon yuqorida chiqadigan alohida ogohlantirish yoki bo'lmasa ma'lumot beradigan kichkina kartochalar va buni siz videoni xohlagan joyiga qo'yishingiz mumkin agarda qoidalar to'liq o'zgarmagan bo'lsa siz bitta videoga beshtagacha infoka qo'shishingiz mumkin aytaylik mana bu joyda bizda youtube video kursini reklamasi chiqishi kerak va ko'rishingiz mumkin alohida playlist youtube video kursiga ketyapti va bundan tashqari kastom massaj yozishingiz mumkin aytaylik youtube video kurslari pastda esa tier textni yozamiz youtubeni o'rganing yoki bo'lmasa youtubeni e o'rganish va biz yuqori tomonda alohida i, i belgisini ko'rishimiz mumkin va buni bosadigan bo'lsak bizda taxminan qanaqa ko'rinish chiqadi va boshqalar videoni ko'rayotgan vaqtda bu narsa avtomatik chiqadi ko'rishimiz mumkin bizda al alohida youtube video kurslar degan kastom message turibdi ya'ni bu ochilgandagisi va videoni qo'ygan paytingizda youtubeni e o'rganish degan alohida kichkina ma'lumotcha chiqadi va shu orqali odamlarni e'tiborini ozgina tortib olib turib boshqa bitta video yoki bo'lmasam havolaga olib o'tish mumkin bo'ladi bu yerda faqatgina siz playlist emas alohida videoni ham qo'shishingiz mumkin ko'rishingiz mumkin video turibdi va aytaylik mana bu darsni qo'yamiz bunda ham xuddi shunaqa holatda ishlaydia yuqori tomonni ko'radigan bo'lsangiz videoni alohida salavhasi chiqayapti bundan tashqari yana bitta qo'shimcha zo'r holati channel ya'ni siz xohlagan bitta youtube kanalingizni mana shu joyda kichik reklamasini qilsangiz bo'ladi aytaylik mana mumkin bu yerda faqat kastum messajlarni berishimiz kerak um, video montaj daslar ikkalasini bir xil qilib qo'yamiz hozir va mana bu yuqori tomonda bosadigan bo'lsak bizda uchta info kardni ketma ketlikda ko'rsatadi va buni umumiy holatda bitta odam bosadigan bo'lsa uchalasi chiqadi yoki bo'lmasa videoga qo'ygan joyingizda ketma ketlikda chiqib ketaveradi bundan tashqari link degan alohida funksiyasi bor ya'ni buni biz ishlatishimiz uchun hozir qoidalarni qabul qilishimiz kerak ekan bundan tashqari external linklarni alohida bermasligi mumkin bu joyda keling tekshirib ko'ramiz turka us. o'ylashimcha bo'ldi deyarli bu yerda unaqa ko'p cheklovlar yo'q mana bu joyda uni rasmlarini va bir qancha ma'lumotlarni to'ldiradigan bo'lsak o'ylashimcha bemalol siz alohida veb saytni ham bu joyda reklama qilishingiz mumkin bo'ladi keling mana va v info karlarimiz pastrog'iga tushadigan bo'lsa ko'rishimiz mumkin bizda alohida veb saytni reklamasi ham ketyapti agarda sizni birorta hamkoringiz bo'ladigan bo'lsa aynan infokard orqali uni referal linki bilan shu saytga olib o'tishingiz mumkin bo'ladi buning uchun qo'shimcha kiritishimiz kerak bo'lgan narsalar col to action va tie tektani kiritish bo'ldi va ko'rishingiz mumkin barcha info kardlar bizda mavjud va xohlagan joyimizga kerakligini qo'yib sevni bosamiz va barchasi tayyor aynan biz qo'shgan info video davomida chiqadi va odamlarga mana shunaqa narsa ham bor degan alohida xabarni beradi shuning uchun ham nomi info o'ylashimcha aynan hozir video editor bo'limida ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan narsalarni ba, barchasi sizlarga aniq va tushunarli bo'ldi keladigan bo'lsak buni biz bundan oldingi darsimizda qisqacha ko'rib chiqqan edik agarda sizning youtube kanalingiz monetizatsiyaga ulangan bo'lsa siz kastum adbreklarni qo'shsangiz bo'ladi ya'ni alohida reklama pauzalarini bu juda ham oson hozir ketma ketlik bo'yicha shunchaki reklamani qo'shib qo'yasiz va bo'ldi ro'star o'ylashimcha youtube stideodagi video editor bo'limi bo'yicha bergan ma'lumotlarim sizlarga foydali bo'ldi va aynan video darsini qo'llab quvvatlash uchun youtube o'zbekiston kanaliga obuna bo'lib videoga like bosish esingizdan chiqmasin ushbu mavzu bo'yicha qanaqadir sizni qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa ushu videoni pastki qismidagi izohlar bo'limida yozib qoldirishingiz mumkin barchasiga qo'lmdan kelgancha javob berishga harakat qilaman va hech qachon o'zingizni kashf qilishdan to'xtamang keyingi video dastur orqali ko'rishguncha